Endi qurbonlik masalasi bo'yicha ko'pchilik odamlarimiz qurbonlik qilamiz degan niyatda turishibdi. Qurbonlik hijratning 2-yili vojib bo'lgan ekan. Tarixi Ibrohim alayhisalomning davrlariga borib taqaladi. Qurbonlik qilish kimga vojib? Qurbonlik qilish kimga sunnat? Qurbonlik qilish kimga makruh? Qurbonlik qilish kimga vojib degan savolga zakot berishga qodir bo'lgan, moli zakot nisobiga yetgan, zakot farz bo'lgan odamga qurbonlik vojib bo'ldi. Qilmasa gunohkor bo'ladi. Payg'ambarimizdan hadis borki, qurbonlikka, zakotga qodir bo'lib, qurbonlik so'ymagan odam bizning ibodatimizga, namozxonlarimizni qatoriga qo'shilmasin degan ekanlar. Ikkinchisi, Janob Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan hadis borki, inson bolasini qurbon hayit kuni qiladigan eng yaxshi amali hayit namoz o'qilgandan keyin qurbonlik so'yish degan ekanlar. Hazrati Fatima onamizga marhamat qilar ekanlarki, ey Fatima, qachon qurbonlik so'yadigan bo'lsang, bir yog'idan ushlab turgin. Qon yeriga to'kilmasdan turib, gunohing Allohning dargohida mag'firat qilinadi degan ekanlar. Rasulullohdan hadis bor ekan, qurbonlikka kattaroq bir jonivorni qo'yni so'yinglar. Qiyomatda Sirot ko'prigining ustidan minib o'tadigan markabiylar shu bo'ladi degan ekanlar. Yana bir hadislarda muhtaram birodarlar, ya'ni qurbonlikka so'yilgan jonivor qiyomatda guvohlikka kelar ekan, bandani mag'firatini Xudodan so'rab kelar ekan. Shuning uchun qodir bo'lgan banda, zakot, mol zakot nisobiga yetgan bandaga bu vojib. Qilmasa gunohkor bo'ladi. Kimga sunnat? Qurbonlik so'yish. Mol nisobga yetmagan, zakot berish darajasiga yetmagan, lekin birovdan qarzi yo'q. O'rtacha yashab turgan odam, birovdan qarzi yo'q, hech kimdan tili qisuli joyi yo'q. Ana u odamga qurbonlik so'ysa sunnat, so'ymasa aybi yo'q. Qurbonlik so'yish kimga makruh? Yaxshi emas, durust emas. O'zini bo'ynida tog'day qarzi turibdi. Bola chaqa moddiy jihatdan qiynalib turibdi. Birovdan qarz olib qurbonlik so'yish makruh, yaxshi emas deyilgan. Endi muhtaram birodarlar, safarda yurgan odam, musofirchilikda yurgan odam hojilardan tashqari, hojilarni endi bu hajji arkonlarida bor qurbonlik so'yish, bo'lmasa haji haj emas. Haj musofir bo'lgan odamga qurbonlik qilish joizmi? Agar Alloh qodir qilsa, musofirchilikda qiynalmasa, nafil ibodatlari o'rnida bu moliyaviy bir ibodat, qurbonlik so'ysa savob bo'ladi safarda yurgan odamga ham. Bo'lmasa aybi yo'q. Endi muhtaram birodarlar, qanaqangi hayvonlar qurbonlikka yaraydi? Bir xil odamlar tovuq so'ysa ham bo'ladi deganlar bo'pti. Kitoblarimizda tuya 5 yashardan kam bo'lmasin. Qora mol, sigir, buzoq 2 yashardan kam bo'lmasligi. Qo'ylar, echkilar 6 oy yoki 1 yoshdan kam bo'lmasligi. Ya'ni bir ko'zi ko'r, oyog'i cho'loq bo'lsa, og'ilxonaga zo'rg'a yurib kelib sudrarib keladigan bo'lsa, haddan tashqari orug' bo'lib ketgan bo'lsa, bir kasallikka chalinib qolgan ekan, endi bo'lmasa ekan deb qurbonlik qilaman deb niyat qilish joiz emas. Yo badanini yarmidan ko'pini qo'tir bosgan bo'lsa, bu narsalar qurbonlikka joiz emas. Endi quloqlarini kesib qo'yganlari bor. Cho'ponlarimiz tomonidan belgi sifatida kesiladiganlari bo'lar ekan, u narsani hech qanaqangi aybi yo'q, qurbonlikka so'yish mumkin deyiladi. Endi urg'ochisimi yo erkagimi, uni farqi yo'q deyilgan. Qurbonlikni so'yadi. O'sha tuyadan boshqa hayvonlarni qiblaga qaratib, chap tomoni bilan yotqizib, bismillahi Allohu akbar, subhanalloh, alhamdulillah deb pichoq tortishlik. Qurbonlikka qo'y so'yayotgan paytda doim tayinlimiz, qassoblarimiz shu narsaga odatlansin. Qo'yni oyog'ini boylab qo'yib, ko'zini oldida pichoq qayrab turmang. Alloh shunday bir ulug' bir mahluqqa yaratgan. Hazrati Usmon kelib bir odamni urgan ekanlar qassob orqasidan. So'ymasdan oldin so'yib bo'lding-ku. O'zingni oyog'ingni boylab pichoq qayrasa nima qilarding degan ekanlar. Pichoqni ko'rsatmasdan o'tkir bo'lgan holatda tortishlik joiz ekan. Shu bilan birgalikda muhtaram birodarlar, taqsimoti 3 ga bo'linishi. Birinchisi qurbonlik so'yalmagan yo'qsillarga berish. Ikkinchisi atrofdagi qo'ni qo'shnilarga.
Uchinchisi, bola chaqani ixtiyoriga qoldirishlik. Yo bo'lmasam qurbonlik ziyofati qilsak, taomlarga istifoda qilishlik. Endi bola chaqasi ko'p, ro'zg'ori katta odam qurbonlik so'ysa, hech kimga tarqatmasdan o'zini bola chaqasini ixtiyoriga qoldirsa bo'ladi. Qora mol, tuya, sigir, buzoqni bir kishidan 7 kishigacha ham qurbonlik qilishi mumkin. Lekin 7 kishi qurbonlikni so'yib o'rtada pul tashab olgandan keyin tarozda o'lchasin har bir go'shtlarni, baravar taqsim bo'lsin. Shu 7 kishidan bittasi shuni go'shini sotib foydalanaman deb sotadigan bo'lsa, qolgan 6 kishining ham qurbonligi qabul bo'lmas ekan. Ya'ni hammasini niyati qurbonlik qilish, tarqatish savob umidida. 7 kishi so'ydimi, bittasi endi sotaman deydigan bo'lsa qurbonligi yo'q bo'ldi. Qurbonlikni terisini sotish mumkin emas. Eng yaxshisi faqir, miskin odamlarga ihson qilish. Sotadimi? Yo bo'lmasam undan foydalanadimi? Yo bo'lmasam muhtaram birodarlar, o'zini bola chaqasini ixtiyorida biron bir g'alvir qilib qo'yish, ro'zg'orga ishlatadigan narsaga ishlatishlik joiz deydi. Qurbonlikni terisini ishlatishlik. Qassob ham so'ygandan keyin 2 kilo go'sht olib rozi bo'lgin demang. Agar qassob haqiqatdan ham yo'qsil bo'lsa, o'sha odamlarni qatorida bo'lsa, o'ziz qo'lingiz bilan olib, mana birodar, ko'p qatori sizga deb bersangiz boshqa. Lekin pichoq haqqi sifatida qurbonlikka so'yilgan go'shti bilan unga haq to'lanmaydi. Uni pulini berish yoki boshqa yo'l bilan qassobni rozi qilishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Qurbonlikni so'yish muddati hayit namoz inshaalloh o'qilgan kuni, namozdan keyin hayitning 1-kuni to 3-kuni namoz asrgacha. Namoz asrdan keyin kun qoraygandan keyin so'yish makruh deyilibdi. Arafa kuni so'yilgan qurbonlik, hayitni 4-kuni so'yilgan qurbonlik qurbonlikni o'rniga o'tmaydi, oddiy bir sadaqa ihsonni o'rnida bo'ladi deb fatvo berilgan ekan. Mana shu narsa muhtaram birodarlar, qurbonlikka taalluqli bo'lgan masalalar. Alloh hammamizni shu kunlarga salomat yetkazib, tinchlik, omonlik bilan qurbonliklarimizni ado etishni nasib etgan bo'lsin.